sen turgan joy haqorat qilyapti. O'shanda seni haqiqiy yuzing ko'rinadi. Bir bo'ri ferma oldidan o'ta turib, fermaning binosi tepasida turgan echkini ko'ribdi. Shunda echki tepada turganidan foydalanib, "Ey bo'ri!" deb bir qancha haqoratli so'zlar bilan bo'rini haqorat qilibdi. Shunda bo'ri tepaga qarab, "Ey echki, meni sen haqorat qilmayapsan. Sen turgan joy haqorat qilyapti. Ertaga pastga tushasan, o'shanda seni haqiqiy yuzing ko'rinadi." deb javob beribdi. Har birimiz hayotda muvaffaqiyatga erishamiz, rivojlanamiz. Bugun 100 dollar, 500 dollar pul topayotgan bo'lsak, kelajakda 1000 dollar, 5000 dollar pul topamiz. 10000 dollar yoki undan oshig'i ham topamiz. Yoki har xil joylarga imkoniyatlar bilan katta-katta vakolatlarga ega bo'lamiz. Kelinglar, shu vakolatlarga ega bo'lganimizda, qo'limizdan katta-katta ishlar kelganda ham oldin qayerda ekanligimizni unutmaylik. Bo'ri bilan echki voqeasini eslab turaylik. Oldin kim edikki, hozir kim bo'ldik va yana kim bo'lamiz. Bu narsani ko'pincha erkak kishilar juda ham yaxshi tushunadi. Zo'r insonlar ham, oddiy insonlar ham albatta boradigan joyi qabr. Janozaga borganimizda qabr oldida hammamiz o'ylanib qolamiz. Bari bir keladigan joyimiz shu 2 metr yer ekan deb o'ylarib qolamiz. Do'stlar, hamisha o'zimizni yo'qotmaylik. O'zimizni yo'qotgan do'stlarimizga esa to'g'ri maslahatlarni beraylik. Oqibat yo'qolmasin.